Ben shu oxirgi marta ko'rganim Umid aka $700,000 оборот qiladigan kompaniya oldim keldi-da. Jamshid dedi, men biznesim foyda qilmayapti dedi. Men aytdim, statementingizni oching, bank statementingizni oching dedim. Tranzaksiyalarni ko'raylik dedim. Shunda ko'rsam, kofe olgan, uyga ro'zg'or qilgan, biznes akkauntdan-da. Men o'shalarni hisoblab chiqing dedim. Adashmasam $40,000 bo'ldi. Men aytdim, biznesdan har oy $40,000 yechib yuribsiz. Foyda qolsiz. Foyda qolsiz. Bu foyda. Siz o'zingiz rasxodingizni yopib yuribsiz. Buni direktorskiy oylik qilib o'tkazing-da, o'tdan personal rasxodingizga ishlating deb aytdim-da. Shu narsani o'zida aka tan berdilar. Bitta case ochib berdik, что bankka wire transactionga $30 to'layotganlar. $2,000mi, $2,500 yo'qotyaptilar har oy bankka. Na samом деле u tranzaksiyani $1 qilsak bo'ladi. U narsaga moliyachi bo'lish shart emas. Yo'q, ishoning shart. Hozir men qo'rqmasdan aytaman, ishoning shart. Chunki xarajatlarni optimizatsiya degan bizda logika yo'q. O'zbeklarda harakat qil, savdoni qil deydi. Lekin o'zi xarajatni optimizatsiya qilsa, o'sha yerda 20,000 30,000 pul yotganini bilsa bo'ladi. O'zbekistondagi holat ham xuddi shunaqa hozir.